Davlat xizmatlarini elektron shaklga o'tkazish orqali so'nggi yillarda fuqarolarning sarsongarchiligi ancha kamaydi. Bu yo'nalishdagi ishlar yanada davom etishi ma'lum qilinmoqda. Hozir jami 770 dan ortiq davlat xizmatlaridan 370 tasi, ya'ni 50% dan my.gov.uz portali orqali uydan chiqmay turib foydalanish mumkin. 2023-yilgi davlat dasturi loyihasiga ko'ra, portal orqali ko'rsatiladigan davlat xizmatlari soni yana 200 taga ko'payadi. Shu tariqa elektron shaklda ko'rsatiladigan davlat xizmatlari ulushi 73% ga yetadi. Misol uchun, jismoniy va yuridik shaxslarga byudjetdan har qanday turdagi subsidiyani ajratish bo'yicha barcha turdagi xizmatlar my.gov.uz portaliga o'tkaziladi. Elektr, gaz va suv sarfi hisoblagichlarini qiyoslashdan o'tkazish uchun esa hozirgidek murojaat qilib o'tirish shart bo'lmaydi. Tegishli tashkilotning o'zi arizangizni kutib o'tirmasdan bu xizmatni bajara oladi. Bundan tashqari, tibbiy ma'lumotnomalar yil oxirigacha to'liq elektron shaklga o'tadi. 2024-yil 1-yanvardan boshlab esa medspravkani qog'oz shaklda talab qilishni taqiqlash ko'zda tutilgan. Bu degani, masalan, haydovchilik guvohnomasini olmoqchi bo'lganlarga 086 forma, o'qituvchilarga esa har yili avgustda tibbiy ko'rik xulosasi elektron tarzda beriladi.